assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga va yangi video kursimga xush kelibsizlar bu video kursimda biz sizlar bilan PostgreSQL ma'lumotlar omborini o'rganamiz e, video kursimni doimgidek men rejalarga bo'lib olganman ya'ni birinchi darsda nima o'tamiz ikkinchi darsda nima o'tamiz va hokazo shu tartibda ketadi darsimiz endi kelinglar bugun sizlar bilan birinchi darsni ko'rib chiqamiz mavzulari bilan tanishamiz bo'limlar bilan tanishamiz unda darsimizni boshlaymiz. birinchi darsimizda kirish va kerakli dasturlarni o'rnatish haqida yozib o'tganman mavzuni ochadigan bo'lsam kurs mavzulari bilan tanishuv hamda kerakli dasturlarni o'rganishni ko'rib chiqamiz birinchi darsimizda endi kurs mavzulari bilan tanishuvga keladigan bo'lsak menda hozircha e, kursimda ya'ni video kursimda to'rtta mavzu yozganman yani to'rtta mavzu birinchisi o'sha kirish kerakli dasturlarni o'rnatish bo'lsa ikkinchisi postkre bilan ishlash ya'ni postkre bilan tanishuv uchinchisi post, tani Üçüncü, post database va tablelar tushunchasi hamda table ya'ni o'shu jadvallar bilan ishlash keyingi darsimiz no, xuddi shunaqa tartibda darslarimiz davom etadi eng kamida o'n besh yigirmatacha video darslik bo'lsa kerak shu postk e, postkr bo'yicha video kursimda har bitta darsni e, nimasi bor nima deydi bo'limlari bor misol uchun postgray bilan tanishuv bo'lsa ikkinchi darsimiz bo'limlari postgresql tarixi hamda postgresql haqida bo'ladi xuddi shunaqa bo'limlarga bo'lib o'rganib ketamiz video kursim shu tartibda boradi endi video kursimni postgresql bo'yicha video kursimda biz o'rganiladigan narsalar shu tabllarni boshqarish jadvallarni tabllarni boshqarish databaselarni boshqarish va ikkita tablni bir biriga ulash uyerdagi o'sha bog'lanishlar har xil misol uchun idlar ularni ichidagi kelayotgan ke fieldlar xullas mana shularni barchasini ko'rib chiqamiz va dars oxirida bironta bir kichkinaroq shifoxonami yoki bo'lmasa bironta bir kichkinaroq veb saytmi shuni data yozishga harakat qilib ko'ramiz ho'p demak sizlar bilan osha bugungi darsimizni davom ettiramiz bo'limini demak sizlar bilan birinchi bo'limni tugatdik ya'ni kurs mavzulari bilan tanishib chiqdik endi ikkinchi bo'limga keladigan bo'lsak ya'ni, yani kerakli dasturlarni o'rnatish bizda ikkita dastur bor dib vber hamda postgre squ degan dastur shularni o'rnatib hozir kompyuterimizga o'rnatib ko'rib chiqamiz demak birinchisi dib weber degan dastur ikkinchisi post gra endi post gray bu bilasizlar ma'lumotlar ombori endi ma'lumotlar ma'lumotlar ombori emas ma'lumot o'sha e, ombor ya'ni data bu data o'sha kompyuterimizda ishlatishimiz uchun biz shu databesni kompyuterimizga o'rnatishimiz kerak buning uchun shuni e, veb saytdan yuklab olamiz veb sayt mana postgrasq nuqta org degan sayt ssilkasini video osida qo'ib qo'yaman kirib yuklab olishlaring mumkin buni yuklab olamiz va kompyuterimizga o'rnatamiz bu bizga o'sha kompyuterimizda data ochish tablelar ochishga yordam beradi hop yuklab olish uchun shu saytga kiramiz video ostida ssilkasini qoldiraman dovon degan tugmani bosamiz bosganimizdan keyin bizda platformani tanlashimizni so'raydi Linux, macOS, windows slar yoki bcd endi menda windows bo'lganligi uchun windowsni tanlayman va uh, bu yerda qaranglar Interactive installer by edb yozilgan va mana boshida dovan installer degan mana joyi bor shuni bosamiz bosadigan bo'lsak bizni yuklab olish uchun e, bitta alohida sahifaga o'tib ketadi bu yerda qaysi platformalarga yuklab olish ko'rsatilgan qaranga demak e, linuxga yuklab olish oltmish to'rt versiyasiga linuxsni o'ttiz ikki versiyasiga macosga yuklab olish hamda windowsni oltmish to'rt versiyasiga yuklab olish eng oxirgi versiyasi ammo windows o'ttiz ikki versiya уje faqat o'ninchi versiyani qo'llab quvvatlaydi xolos menda 64, to'rt shuning uchun oltmish to'rtni ustiga bosib oltmish to'rtinchi versiyasini yuklab olaman a uzr 64 to'rtinchi ah, emas kompyuterim oltmish to'rt bitli bo'lganligi uchun oltmish to'rt bitliga to'g'ri keladiganini yuklab olaman e i menda yuklash boshlandi endi kelinglar bu yuklab bo'lguncha biz deb Viewer dasturi haqida gaplashamiz bu bizga nimaga kerak hop dbwier dasturi hmm, bizga SQL kodlarni yozish uchun kerak bo'ladi sql degan narsaga sizlar tushunmasliglaring mumkin нu lekin keyingi darslarimizda bu sizlar uchun muammo bo'lmay qoladi endi DB Viewer bizga o'sha SQL kodlarni yozib beradi database'larni boshqarishda database'larni vizual holatini ko'rishda ancha bizga qulaylik tug'dirib beradi to'g'ri PostgreSQL sql ham pg admin degan o'zini boshqaruv tizimi boru lekin DB Viewer dvverchalik qulay emas endi db Viewer open source dasturana open source dastur 2010 ming yilda release versiyasi chiqqan GitHub orqali ham mana ko'rib yuklab olishlaring mumkin yozilgan tili java uh, platformasi hamma platformani qo'llab quvvatlaydi ya'ni linuxni ham windowsni ham macuestni ham qo'llab quvvatlaydi Cross platforma va platforma o'sha javada yozilgan endi uh, buni boshqa nimalari ham bormi nima deydi alternativ versiyalari ham bormi ha bor misol uchun data gred yoki shunga o'xshagan boshqa databeslarni boshqaradigan dasturlar ham bor lekin ular pulli deer esa bepul shuning uchun men doim d foydalanaman to'g'ri imkoniyatlari pulliga qaraganda ancha pastroq lekin ho'p buning yuklab olish uchun ham mana dolon degan o'zi go to dolon degan tugma turibdi endi men hozir microsoft kompaniyasiga tegishli bo'lgan brauzerni ishlatyapman shuning uchun chiqarib turibdi sizlar google ishlatsalaring yok chrome ishlatsalaring bu narsa sizlarda chiqmaydi hop go toga kiraman go to dovonga kiraman va meni o'sha d saytiga otib yuboradi i e, buni saytini ham video ostida qoldirib qo'yaman ssilkasini kirib yuklab olishlaring mumkin mana dovon degan tugma bor bu yerda mana dv pros bor pros endi bu pullisa kommunitisi bu bepul bizga kommunity yetadi communityni yuklab olaman qaranglar windows, windows, windows installer bor windows zip bor men windows installerni yuklab olaman va boshqa platformalar uchun ham bor misol uchun macues hamda linux uchun chunki men buni boshida aytdim cross platforma deb linux uchun debian package endi de linuxlaring fedora bo'lsa rpm pk yuklab olasizlar e, ubuntu yoki bo'lmasa debian nima tizimda ishlaydigan bo'lsa debian pen yuklab olishlaring kerak bo'ladi macestda endi bu yerda intel ya'ni intel protsessorlari uchun alohida silikon ya'ni m one prosessorlar uchun alohida bosib yuklab o'rnatishlaring mumkin bo'ladi ho'p bu yerda windows bo'yicha windows installari bor zip holatidaisi bor menga windows installari kerak bo'ladi shuning uchun installarni ustiga bosib yuklab olaman hop buni ustiga bosdim и mana yuklash boshlandi hajmi ham unaqa katta emas nimaga postgega qaraganda ancha pastroq ho'p endi kutishimiz kerak bo'ladi ikkalasini yuklab olguncha bizda postgresql yuklab olindi kelinglar devier yuklab bo'lguncha postgra squlni o'rnatishni ko'rib chiqamiz hop, hop buni install versiyasini ochib olish uchun xohlasalarin mana bu tugmani bosinglar sizlarga o'sha yuklab olingan joyni ochib beradi yoki bo'lmasa orqaga qaytib e, file explorerni ochib mandolance e, degan bo'lim bor shu yerni bossalaring mana e, ikkita dastur bor sizda hozirgi yuklab olingan dasturlar e, mana shular chiqib turadi shularni endi o'rnatishimiz kerak bo'ladi demak birinchi o'rinda sizlar bilan e, postgresqlni o'rnatishni ko'rib chiqaylik sichqonchani o'ng tarafini bosib run as, as administration qilib ochib olamiz admin holatida o'rnatamiz shunda bizda ko'p narsa so'ravermaydi hop yes qilamiz bu yerda o'ziga tegishli bo'lgan o'sha microsoftni pakaglari bor shularni o'rnatib oladi mana bizga setap qismi ochildi next qilamiz hech nimasiga tegmagan holatda yana next ularga ham tegmagan holatda yana next tugmasini bosamiz va yana next endi bu yerdan bizdan pasport so'raydi bu yerga pasport kiritishimiz kerak bo'ladi pasport o'sha o'zlaring xohlagan pasportni kiritishlaring mumkin endi men bu yerga o'zimni pasportimni kiritaman misol uchun hop mana men o'zimni parolimni kiritdim to'rtta belgidan iborat endi shu holatda yana next qilaman bu meni portim doimiy holatda chunki post sqlni serveri bor shu server, bo. server bitta portni band qiladi doimiy şey holatda o'sha ishlab turishi uchun bu o'sha berilgan port bizga bu port misol uchun sizlarni serverlaring yoki boshqa narsalaring ishlamasligi mumkin shunda sizlarni boshqa bironta bir kompyuteringlarga o'rnatilgan dastur shu portni band qilib qo'ygan bo'lishi mumkin buni mana bu post sql o'rnatgandan keyin bemalol o'sha настройka qismiga kirib o'zgartirib olishlaring mumkin va bu holatga tegmaymiz defalt holatda ellik to'rt o'ttiz ikki qolgani maqsadga muvofiq va next qilamiz qolgan hammasi defalt localda qoladi next hamda yana next tugmasini bosamiz i aytyaptiki mm, o'sha postcra sql seni kompyuteringga o'rnatish uchun tayyorlayapti next qilib o'sha o'rnatishni davom ettiramiz va bu yerda o'rnatish boshlandi и bu o'rnatish biroz ko'proq vaqt oladi shuning uchun men videoni pauza qilib turaman bo'lmasa videoni vaqti ham hajmi ham ko'payib ketib qoladi bizni dasturimizni o'rnatish уjе oxiriga yetib qoldi mana dastur o'rnadi endi men shu holatida finish qiolmaman chunki bu yerda o'ziga tegishli bo'lgan yana bir nechta toolslar bor shularni o'rnatishimni so'rayapti o'rnatasanmi deyapti menga bu narsa kerak emas shuning uchun bu yerda galochkani olib qo'yaman va keyin finish tugmasini bosaman endi hozir databsm o'rnatildi postgresql postaqul kompyuterga buni tekshirish uchun mana bu joyga pg admin deb yozib ko'ramiz agarpg admin chiqsa demak de de yani, bu narsa de o'rnatilgan bo'ladi ishlaydi degani emas shunchaki o'rnatildi pg adminni ustiga bossangiz qanaqadir xatoliklar yoki boshqa narsalar bo'lishi mumkin sizda bizda faqat hozircha o'rnatildi hali buni ishga tushirganimiz yo'q endi keyingi dasturimizni ham o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi bu mana bu, bu db viewer degan dastur va buni ham o'sha administrator holatida o'rnatamiz yes <laughs> Xo'p, so, bizdan uh, please select language tilni so'rayapti misol uchun bu yerda italyancha russkiy nu no, eng dunyoda ko'p ishlatiladigan tillar ro'yxati turadi so, Xo'p, sizga qaysi til ma'qul bo'lsa o'sha tilni tanlab o'rnatishingiz mumkin endi menga ingliz tili ma'qul shuning uchun ingliz tilida qoladi va OK tugmasini bosaman Setup qismi ochildi next uh, litsenziyani qabul qilamiz next endi bu yerda qaranglar uh, for anyone u kompyuter ya'ni hamma uzer uchun o'rnatilsin deyapti va faqatgina sistemni admin uchun o'rnatilsin deyapti uh, default holatda for me faqat o'sha işte, sistemni admin uchun o'rnatilgan yaxshiroq yani, yani sistemni admin menda sistemni admin sizda bu yerda boshqa narsa turishi mumkin o'zingizni ismingiz turishi mumkin ну no, shunaqa shuning uchun for me qoladida va next tugmasini bosamiz endi bu yerda qo'shimcha reset settings bu narsani o'rnatgan maqsadga muvofiq keyinchalik shu dberni ishlatish jarayonida o'zingizni nastroykasini buzib qo'yadigan bo'lsangiz reset settings orqali hamma yo'qni orqaga qaytarib olishingiz mumkin va barcha sql fayllarni shu dastur qo'llab quvvatlasiz shuning uchun bunga ham galochka qo'yib qo'ydim next next hamda install tugmasini bosamiz buni o'rnatish unaqa murakkab emas oddiy dasturlarni o'rnatganda o'rnatiladi ornati va hajmi ham katta bo'lmaganligi uchun vaqt ham unaqa ko'p olmaydi hop bu dastur o'rnatildi endi create desktop short cod deyapti ya'ni desktopga ikonka hosil qilsinmi ha hosil qilsin va finish tugmasini bosaman mana menda ikonka hosil bo'ldi pg admin o'rnatilgan postgresql o'rnatilgan hop endi darsimizni bo'limlarga qaytsak demak sizlar bilan dbrni o'rnatishni işte, ko'rib chiqdik postgr sql ham o'rnatdik kompyuterimizga bugungi darsimiz 100% o'tildi 100, 100, ho'p dars davomida qanaqadir kamchiliklar yoki bo'lmasa qanaqadir tutilishlar bo'lsa tutilishlar bo'lgan bo'lsa menda ular uchun sizlardan uzr so'rayman keyingi darsimizda sizlar bilan PostgreSQL bilan tanishuvni ko'rib chiqamiz ungacha xayr